butun olamning yagona egasi, mutlaq hokim bo'lgan, gunoh va xatolardan yiroq bo'lgan pok zot, Robbim. Yana men qarshingda senga tavakkulim ortidagi niyatlarim bilanman. Robbim, avvalo meni qiz, opa, singil, rafiqa, ona, kelin va jamiyatga kerak inson qilib yaratganing uchun shukr. Ha, men bu rollarimni har doim sen xohlagandek bajara olmayman, lekin qilayotgan amallarimdan sen rozi bo'lishingni so'rayman. Allohim, bugun senga ber deb emas, menga nima xayrli ekanini o'zing bilasan demoqchiman. Aslida doim shunday deyishim kerak, lekin bandamanda buyukligingga ishonib ber deyaveraman. Senga hayotimning har jabhasida duolar qilaman. Hozir esa uyimga, oilamga so'ramoqchiman. Allohim, uyimizga buyukliging qadar barokatni, dengiz tomchilari qadar mehrni, sahrodagi qum zarralari qadar sevgini o'zing rozi bo'ladigan darajada xayrli qilib qo'ygin. Yorimni vafosini, muhabbatini, jismini, jonini, ko'zlari va qalbidagi oshiqligini men uchun sen roziliging qadar qo'rg'onlab qo'ygin. Zero qalblar sohibi o'zingsan. Oila a'zolarimiz bilan qalblarimizni iliqlik va rahm-shafqat bilan siylagin. Uyimizning har burchagida rahmatingni yog'ilib turishini istayman. Bizga sovuq qalbni eritadigan nozik tuyg'ularni singdirgin. Har kunimizda bizga sakinatni, xotirjamlikni mezbon qilgin. Oilamizdan yurtiga baraka olib kiradigan, xalqiga nur bo'ladigan farzandlar ulg'aysin. Olamlar parvardigori, sen eshitguvchisan va javob berguvchisan.